Yaxshilab qara. Yo'q, rasm yo'mang. Buyingda Aminiyev sammit demasam, ha? Qancha? O'tirib biz gaplashamiz. Qotag'im debsan, ko'rib turibdi endi o'g'il balaning yonidan da qaqamaydinda. Taklatib qoldim. O'sha Mamet eshitdi, ochiq qaqsa. Qaqsam bo'ladi. Tosh mashinada. Bunaqalar uka mashina qo'yvorish kerak bunaqa qizlar. Nima qo'kalasiz bunaqalarga? Ilmiy zuhor qil. To'shay mashinada qancha? Mana yo'llar menga qarashlikka. Turgan edi bu yerda mana shu yerlar. Endi nima o'z xayos qilib ko'rinasiz agar dalada fermer emas agar atiz bor. Agar atiz yoni endi shunaqa qilib bor. Hisir. Mana nimadan o'tgandan kichkina yerda bor. Mana bu turpadan o'tib turib. 15 sotiklar dedingda? 15 sotikdan berilganmi? Ha, shunaqa deding. Bu meniki seni deding. Ha, yo'q, bunday. Bo'ldak ekan. Mohiyadan tushirib olana kichani bo'ldi. Men tashlab qo'yaman o'zim. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Ellikqal'a tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qilchinoq jamoat xo'jaligida yashab istiqomat qilardim. Hozirda 3 yashar farzandim Davlet Hosilbekni oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. Ke o'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Istmas tushmadi. Keyin Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Biohimiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilar ekan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringizni so'rayman. Bolam yana sog'lom hayotga qaytishiga yordam beringlar. Ayo, uyingizda odam chaqirib dasturxon solib qilmang, lekin dasturxon solib qilganda 10 barobar qilib zo'r qilib qilib qo'ying. Qilmang bas, qiling. Qiling, savobi boradi. Men qilmang demayman, qiling. Faqat yedirovermanglar ha deb, to'xtatinglar endi yedirishni. 3 ta ihsondan sizni 4-chi ihsoningizga kiradi meniki. Men deb 3 ta joyga kirdim deydi. O'shaqalarga ihson qilasiz? Qilmang shuning uchun. Xarajat qilib, bitta xarajat 300 mingdan bo'lsa deylik-a, go'sh, sözü, piyoz, karish ham yo'li qilib 50 ta komplekt qiling. 15 million bo'ladimi? Shuni tarqatib oling. Kambag'al, yetim, beva, nogiron. Shularga tarqating. Yo'rib, yuzlari qizarib, lovlar, mashi qon 27, 14, 15 chiqadi qoni. Shularga yedirasizmi? O, 5 qonliklar bor, 7 qon, 6 qon bo'lib ketgan. Pitaniyasi kamligini o'shalarga olib kirib bering. Yetimi borlarga bering, eri o'lib qolgan bevalarga bering. Kambag'alga bering. Bolasi ko'p, o'zi ishlab, boqalmay kenga bering. Qimang shu narsani, qimanglar. Dasturxon solib qimanglar. Yana qaytaydim. Dasturxon solib 10 million qilgan joyiga olib kiring. Kambag'al, yetim, beva, kasal, nogiron olib kirib bering. Pul kerak bo'lsa xarajat bilan yoniga 50 ming talikni pastga tiqib bering, berib qo'ying. Qiling, zo'r qilib qiling. Otamiz, onamiz uchun jonimizdan, pulimizdan fido qiling, lekin bilmasin biroq. Solmang dasturxon uyingizda. Bekitib qiling. Qiynalganga qiling.